Bu yılın dastlabki 2-3 ayında Xitayning Sharqi Turkistondan Xitay ülkelerine yetkelgen kömür energiyasi miqdori şiddet bilen artkan. Xitay taratqularının xabarda ma'lum bo'lishicha kömür energiyasini yetkazdiki bu artış Uyg'ur diyardaki kömür elektr stansiyalarining g'arbning tokini sharqqa yetkazish liniyasi orqali yetkelgen elektr tokining miqdorida ko'rilib qolmay, kömür yo'l orqali yetkelgen xom kömür miqdorida mi ko'rilgan. Tangirtog' to'rining 4 aprel bergen xabarida bu yilning dastlabki 2 ayida Uyg'ur diyardan Xitay ülkelerine yollangan umumiy elektr tokining 18 milyard 249 milyon kilovatga yetganligi. Bu mezgil ichida o'tir hisob bilan har kuni 304 milyon kilovat tok yollanganligini bildirmoqda. Xitay taratqularining xabarlarida Xitay ülkelerine yollangan umumiy tok miqdorining taxminan 4dan 1 qismining yangi energiyada ishlab chiqarilganligi qayd qilinmoqda. Xitay tamojna dairelerining yakında e'lon qilingan sonliq ma'lumotlardan ma'lum bo'lishicha, bu yilning dastlabki 2 ayida Uyg'ur avtonom rayonining Yevropa ittifoqidagi 27 davlatga chiqargan eksport mahsulotlarining miqdori o'tgan yilning o'xshash mazgildagidan 217.8% ortgan. Xabarlarda bu yil 1-2 ayda Uyg'ur diyarining Yevropa ittifoqi davlatlariga yo'llagan eksport tovarlarining umumiy miqdorining 312 million dollarga yetib, 2023 yilning 1-2 ayiga solishtirganda zo'r ortish bo'lganligi qayd qilinmoqda. Hammadan diqqat qilarli nuqta shuki, Yevropa ittifoqi davlatlariga chiqargan eksport mahsulotlarining ichida litiyliq ion batareyasi, pomidor qiyomi va qimmati tamojna beji elishga toshmaydigan arzon baholiq tovarlarning asosiy salmoqni tashkil qilishidir. Albuki bu mahsulotlar chet el tadqiqot o'rinlarining dokladlarida Uyg'ur majburiy amgiki markazlashgan sohala deb qorilib kelgan. Xitay Rossiyani Ukrainaning nishonlariga hujum qilish uchun sunniy hamroh tasviri bilan ta'minlaydi. Ukraina taratqularining bilim berigini asos qilgan xabarlarga qaraganda, Xitay Ukrainaga qilgan hujumi uchun Rossiyaga bo'lgan yordamni kuchaytirgan. Xitay Rossiyani harbiy maqsadda sunniy hamroh tasviri shundoqla mikroelektron o'zak va tanklarning mashina saymonlari bilan ta'minlagan. Xitayning yordami yana optika, boshqariladigan bomba yiqilg'isi va olam bo'shlig'i hamkorligini o'z ichiga oladi. Yig'ilishcha ikki davlat o'rtasidagi savdoning 2023 yili 240 milyard Amerika dollarlık rekord yaratqanlığı görsatıldı. Onundan başqa Rusya Xitayğa kömür, neft qatarlıq tovarlarını eksport qilishni kuchaytirgan. Amerika Maliya Ministri Janet Yellen Xitayning janubidagi Guangzhou shahrida Xitayning iqtisodiy ishlarga mas'ul muavin bosh ministri Xili Ping bilan ko'rishgan. Amerika Moliya ministerligining bayonotida ko'rsatilishicha, ikki davlat amaldorlari Amerika va Xitoy o'rtasida davlat va yer shari iqtisodining tangpong ishi uchun dialog va qora pulga qarshi hamkorlik va dialog nomliq ichki yangi tashabbusni yo'lga qo'yganligini e'lon qilgan. Egilnishcha Yelin payshanba kuni Guangzhouga yetib kelgan. Bu uning 1 yilga yetmagan vaqt ichida ikkinchi qitim Xitoyni ziyorat qilishi. O, Xili Ping bilan ko'rishishdan burun ayrim-ayrim holda Guangdong ülkesinin boshlig'i Wang Weizhong va Amerika savdo vakillari bilan ko'rishgan. Egilnishcha Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov ertaga Beijingga berib, Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishadi ekan. Lavrov bilan Wangning 2 kunlik uchrashishida xalqaro hamkorlik, shundaqla Ukraina urushi va Osiyo tinch okean vaziyatiga munosabatlik masalalarni muzokara qilishi mo'ljallanmoqda.